Osiyo imtihonlarini a'lo baholar bilan yakunladi. U kollejni qizil diplom bilan tamomlash arafasida edi. Bu xushxabar albatta qizning qalbini quvonchga to'ldirdi. U uyiga qaytar ekan, xayollar og'ushida kelajagi haqida shirin orzular surardi. Oradan taxminan bir oycha vaqt o'tdi. Lekin bu bir oy ichida taqdir ikki qalbni, hatto tasodifan bo'lsa ham bir-biriga ro'baro qilmadi. Bobur bir necha marotaba Osiyoning mahallasiga keldi. Opasini holdan xabar oldi. Biroq taqdir ikki sevishgan qalbning uchrashuvini hali nasib etmadi. Shu orada Osiyoning universitetiga kirish uchun topshirgan imtihoni ham bo'lib o'tdi. Qiz hayajon bilan natijalarni kutardi. Uning ko'ngliga hech narsa sig'mas, har bir kun unga uzoq va mashaqqatli tuyulardi. Yozning jazirama kunlari ham asta-sekin ortda qolayotgandi. Kunlarning birida uy eshigi ohista taqilladi. Sakina eshikni ochish uchun yo'l oldi. Eshik ochilishi bilan qarshisida yuzlarida tabassum bilan turgan ikki ayolni ko'rdi. Sakina ziyrak ayol edi. Mehmonlarning kim ekanini ular gap boshlashdan oldin ham anglab ulgurgandi. Ular sovchi bo'lib kelishgandi. Eng hayratlanarlisi esa bu sovchilar begona emas. Boburning onasi va yaqinlaridan biri. Sakina mehmonlarni xonaga taklif qildi. So'ngra deraza yonida turib, hayajon bilan tashqarini kuzatayotgan Osiyoga ko'zlari bilan "Choy qo'y" degan ishora qildi. Osiyo darhol choy damlashga tushdi. Sakina choyni olib kirib ketdi, ammo u kirgancha uzoq qoldi. Oradan 10 daqiqa, 20 daqiqa, 30 daqiqa o'tdi hamki, nihoyat qariyb 45 daqiqadan keyin Sakina mehmonlar bilan birga tashqariga chiqdi. Bu 45 daqiqa Osiyo uchun go'yo 45 yildek tuyulgandi. Qizning yuragi hayajondan necha bor to'xtab, yana urishni boshlagandek. Onasining chiqishini shu qadar intizorlik bilan kutdiki, go'yo shu qisqa vaqt ichida sochlari oqarib ketgandek tuyuldi. Xuddi shu paytda Osiyoning telefoniga xabar keldi. "Assalomu alaykum, yaxshimisiz?" "Osiyo?" Bu Bobur edi. Qizning qalbi bir lahzada hapriqib ketdi. Qo'llari titrab, ko'zlari esa xabar satrlariga qayta-qayta qarardi. Biroz sukut saqladi. So'ng hayajonini yashirishga urinib sekin javob yozdi. Ba'zan ayol kishining ibosi va hayosi uning eng go'zal fazilati hisoblanadi. Ammo shu ibo va hayo erkak kishida ham bo'lsa, ana shunday erkakning qadri yanada bebaho bo'ladi. Balki Boburning Osiyo qalbida alohida o'rin egallashiga sabab ham aynan shu fazilat edi. Osiyo ham salomiga alik olib qisqagina "Yaxshiman" deb javob qaytardi. Shu tariqa ularning ilk yozishmasi boshlandi. Juda oddiy, juda qisqa. Ammo ba'zan inson taqdirini o'zgartiradigan voqealar aynan shunday sodda lahzalardan boshlanadi. O'sha kuni kechki ovqat paytida Sakina turmush o'rtog'iga sovchilar kelganini aytdi. Mustafo esa vazminlik bilan "Qizimiz hali juda yosh. Endigina universitetga topshirdi. Avval o'qishni tamomlasin", dedi. Bu gaplarni eshitgan Osiyoning qalbini tushunarsiz bir og'riq chulg'adi. Nega bunday bo'lganini o'zi ham anglay olmasdi. Go'yo yuragining bir chekkasida allaqachon kimningdir o'rni paydo bo'lgandek. Oradan 3 kuncha vaqt o'tdi. Shu kunlar davomida Bobur va Osiyo o'rtasidagi yozishmalar asta-sekin davom etardi. Ular uzoq suhbatlashishmasdi. Ammo har bir yozilgan xabar ikkisining ham yuziga tabassum olib kelardi. Osiyo ham uning yozishini intiq kutardi. Biroq javob yozayotganda negadir uyalib ketardi. Shunday qilib 3 kundan so'ng sovchilar yana kelishdi. Bu safar ham Sakina qizining hali yoshligi, o'qishini bitirib mustaqil hayotga tayyor bo'lish kerakligini muloyimlik bilan tushuntirdi. Aks holda kelajakda qiynalib qolishini aytdi. Muqayyo esa indamadi. Oylar o'tdi. Yangi o'quv yili boshlanib, Osiyoning universitetdagi ilk qadamlari boshlandi. U orzu qilgan tibbiyot universitetiga talaba bo'lgandi. Dastlabki kunlar yangi muhitga ko'nikish, kursdoshlari bilan tanishish, ustozlarning talablariga moslashish bilan o'tdi. Bu orada Bobur bilan munosabatlari ham tobora iliqlashib borardi. Har bir suhbat, har bir samimiy so'z qalbidagi yangi tuyg'ularni uyg'otardi. Muhabbat ifori ularni sezdirmaygina o'rab olgandi.
Osiyo ham Boburni chin dildan seva boshlaganini allaqachon his qilgan. Universitet hayoti esa oson emas. Har tong erta yo'lga chiqish, kechga yaqin uyga qaytardi. Darslar, amaliy mashg'ulotlar va tinimsiz vazifalar uni holdan toydirardi. Uyga kelishi bilan biroz nafas rostlab, yana kitoblari qarshisiga o'tirardi. Chunki u yaxshi bilardi. Kelajakda kimningdir hayoti, sog'lig'i uni qo'lida bo'ladi. Shuning uchun har bir mavzuni puxta o'rganish, ustozlarning talablarini sidqi dildan bajarish uning uchun oddiy majburiyat emas, balki mas'uliyat ham edi. Ba'zan Bobur uni universitetgacha kuzatib qo'yardi. Yo'l davomida Osiyo charchoqdan mashinada uyquga ketib qolardi. Ba'zan esa ular sokin suhbat qurishardi. O'sha qisqa yo'llar ularga juda uzun, juda mazmunli tuyulardi. Ularning sevgisi shoshqaloqlikdan, nafs istaklaridan yoki o'tkinchi hissiyotlardan yiroq edi. Agar muhabbat Alloh yo'lida, jannatgacha birga borish niyati bilan qurilgan bo'lsa, unga g'araz ham, nopok istak ham bo'lmaydi. Ba'zan ular bir-biriga hech narsa demasdi, faqat nigohlari uchrashardi. Ammo o'sha nigohlar aytilmagan minglab so'zlarning o'rnini bosa olardi. Chunki chin muhabbat har doim ham so'z bilan ifodalanmaydi. Ba'zan qalblar sukutda ham bir-birini bemalol anglay oladi. Kuz fasli asta-sekin o'z hukmini o'tkaza boshladi. Daraxtlarning barglari sarg'ayib, mayin shamollar havoga o'zgacha sokinlik bag'ishlardi. Kunlar qisqarib, tonglar yanada sovuq tus oldi. Nihoyat kuzning ilk yomg'iri yog'di. Osmondan yog'ilayotgan tomchilar go'yo tabiatni yangi faslga tayyorlayotgandek edi. O'sha kuni Osiyo odatdagidek universitetdan qaytayotib avtobusga chiqdi. Yo'l davomida Bobur bilan telefonda suhbatlashardi. Ikkisi ham kun davomida sodir bo'lgan voqealarni bir-biriga so'zlab, har galgidek samimiy suhbat qurayotgandi. Oradan biroz vaqt o'tgach, Boburning telefoniga ikkinchi qo'ng'iroq keldi. Ekranda onasining qo'ng'irog'i ekanligi bilindi. Osiyo, oyim qo'ng'iroq qilyapti. Hozir gaplashib sizga yana telefon qilaman, dedi Bobur. U qo'ng'iroqni qabul qilishi bilan onasining titroq ovozini eshitdi. Bolam, tez yetib kel. Buving yomg'irda sirpanchiq kafeli ustida yiqilib tushdi. Hozir uni shifoxonaga olib ketyapmiz. Onasining vahimaga to'la ovozi Boburning yuragini siqib yubordi. Ortiq bir soniya ham yo'qotmay shifoxonaga yo'l oldi. Shoshilish orasida Osiyoga ham qisqagina xabar yozib vaziyatni bildirishni unutmadi. Bu xabarni o'qigan Osiyoning ham ko'nglini xavotir qopladi. Tinmay Bobur va uning buvisi uchun duo qilardi. Bobur shifoxonaga yetib borgach, onasi bilan uchrashdi. Shifokorlarning tekshiruvlari esa hammaga kutilmagan haqiqatni oshkor qildi. Buvisida qandli diabet kasalligi ancha avj olib ketgan ekan. Eng achinarlisi, kasallik uzoq vaqt davomida o'zini deyarli sezdirmagan. Shu sababli oxirgi bosqichlargacha yashirin rivojlanib kelgan. Yiqilish esa batafsil tekshiruvlarga sabab bo'lib, dardni fosh qilgandi. Bu xabar Boburni qattiq larzaga soldi. Buvisining ahvolidan chuqur qayg'uga tushdi. Qalbini og'ir bir mahzunlik egalladi. Oradan biroz vaqt o'tib, u bo'lgan voqealarning barchasini Osiyoga so'zlab berdi. Osiyo esa uni sabrga chaqirdi. Mehr bilan aytilgan har bir so'zi, samimiy tasallisi Boburning ko'nglidagi og'irlikni oz bo'lsa ham yengillatdi. O'sha kechadagi suhbat ikkisining ham xotirasida umr bo'yi saqlanib qoladigan lahzaga aylandi. Ammo ular hali bilishmasdi. Aynan shu kun, aynan shu voqealar ularning taqdirida keyinchalik ikki xil yo'l boshlanishining ilk ishorasi bo'lishini. Oradan bir necha kun o'tgach, Bobur yarim tunda dahshatli tush ko'rdi. Tushida u va Osiyo bir bekatda yonma-yon turishardi. Bekat peshtaxtasida esa katta harflar bilan "Oshiqlar bekati" deb yozilgandi. Atrof g'oyat sokin edi. Shu payt uzoqdan g'alati bir ulov kelib, Boburning qarshisida to'xtadi. Bu oddiy ot ham emas, tuya ham emasdi. Uning ulkan oppoq qanotlari bor edi. Go'yo osmondan tushgan samoviy mavjudotga o'xshardi. Bobur qandaydir tushunarsiz kuch ta'sirida o'sha qanotli ulovga minib oldi. Ulov sekin harakatlana boshladi. Har lahzada Bobur bekatdan uzoqlashardi. Faqat bekatdan emas, Osiyodan ham. Osiyo esa ortidan ko'z yosh to'kib qolardi.
Uning nigohlari go'yo "Meni ham olib keting, meni yolg'iz tashlab ketmang" deya iltijo qilayotgandek edi. Ammo Bobur ortiga qayta olmadi. Tobora uzoqlashib borardi. Shu on qizning oldida qora libos kiygan, qo'lida og'ir to'qmoq ushlagan notanish bir yigit paydo bo'ldi. U indamay to'qmoqni ko'tardi-da, Osiyoga qattiq zarba berdi. Qiz o'sha zahotiyoq yerga yiqildi. Bobur esa hech narsa qila olmasdi. Go'yo ularning orasidagi masofa cheksiz bo'lib qolgandi. Bobur dahshatdan uyg'onib ketdi. Butun badani sovuq terga botgan, yuragi esa shiddat bilan urardi. Nafasini rostlashga urinib xonada aylandi. So'ng qo'lini cho'zib telefonini oldi. Soat tungi 1:58 ni ko'rsatardi. Qayta uxlay olmadi. Xayolida bir-biridan og'ir savollar aylanardi. Nega men ketib qoldim? Nega Osiyoni yolg'iz tashladim? Nega unga ozor yetkazishdi? Nega men uni himoya qila olmadim? Bu oddiy tush emasdek tuyulardi. Yuragining tubida izohsiz qo'rquv uyg'ondi. Go'yo taqdir undan eng qadrli insonini tortib olmoqchidek edi. Bobur turli o'y-xayollar og'ushida ijtimoiy tarmoqqa kirdi. Kirishi bilan ilk qilgan ishi Osiyoning qachon oxirgi marta tarmoqqa kirganini tekshirish bo'ldi. Qarasa, qiz atigi 2 daqiqa avvalgina onlayn bo'lgan ekan. Yigit bir muddat telefon ekraniga tikilib qoldi. Qalbi yozmoqchi bo'lgan so'z bilan kurishardi. Nihoyat barmoqlari harakatlandi. Osiyoyim. Aslida u shunchaki Osiyo deb yozmoqchi edi, ammo qalbining bir chetida uni o'ziga yaqinroq his qilgisi, hech bo'lmasa bitta so'z bilan bo'lsa ham uning o'ziga tegishli ekanini bildirib qo'ygisi kelardi. Balki bu jur'atsizlikni yengish uchun qilingan kichik bir qadam edi. Balki ich-ichidan yonayotgan sog'inchiga qo'yilgan muzdek taskin edi. Shu payt Osiyo ham Boburning sahifasidagi suratlar va yozuvlarni yana bir bor tomosha qilayotgandi. Har safar ularga ko'zi tushganda yuragida iliq tuyg'ular uyg'onardi. Kelajakni tasavvur qilardi. Hayotining oxirigacha aynan shu inson bilan yonma-yon yurishni, quvonch va sinovlarni birga qarshi olishni o'ylardi. Shu xayollar qalbini qanday quvonchga to'ldirdiki, beixtiyor tabassum qildi. Telefoniga kelgan xabar uning o'ylarini tarqatdi. Osiyoyim. Qiz bu so'zni qayta-qayta o'qidi. Bobur uni ilk bor shunday aytgandi. Oddiygina bitta so'z. Ammo bu so'z ortida mehr, sog'inch yashirin edi. Osiyo o'sha lahzada quvonchini ichiga sig'dira olmadi. Axir hayotda kimningdir qalbidan joy olish, kimningdir so'zi o'z hayotining bir bo'lagi bo'lishi, siz uchun harakat qilishi, siz bilan nafaqat bu dunyoni, balki oxiratni ham bog'lashni istashi. Bunday tuyg'ular ko'pincha katta sovg'alarda emas, balki mana shunday kichkina so'zlardan namoyon bo'ladi. Va inson aynan shunday lahzalarda o'z qalbidagi muhabbatning naqadar chuqur ekanini yanada teranroq his qiladi. Osiyo javob yozishdan oldin biroz o'ylanib turdi. Uyg'onib ketdingizmi? Deb yozdi u. Bobur qisqagina ha deb javob berdi. So'ng yomon tush ko'rganini, qo'rqib uyg'onganini aytdi. Ammo tushning mazmunini aytishga yuragi dosh bermadi. Negadir bu tushni tilga olsa, ko'nglidagi osoyishtalik buzilib ketayotgandek tuyulardi. Osiyo esa buni boshqacha tushundi. Boburni buvisi tushga kirgan bo'lsa kerak degan xayolga bordi va ortiqcha so'ramadi. Hafta oxiri bo'lgani uchun ularning shoshadigan joyi yo'q. Shu sababli uzoq va xotirjam suhbat boshlandi. Ular kelajak haqida gaplashishdi. Mehr va muhabbat hukm suradigan, hurmat va sadoqat poydevor bo'ladigan oilani tasavvur qilishardi. Har bir orzu go'yo qalblarida allaqachon qurib ulgurgan uyning bir g'ishtiga aylanayotgandek. Farzandlar haqida ham orzu qilishdi. Bobur 3 farzandni xohlardi. Ayniqsa ko'zlari va kulgusi Osiyoga o'xshagan bir qizaloqni juda orzu qilardi. Hatto uning ismini ham allaqachon tanlab qo'ygan. Dunyo. Boburning dunyosi. U qizaloq otasining farishtasi, ko'z quvonchi va mehribon suyanchig'i bo'lishini niyat qilardi. Osiyoning orzulari esa boshqacha. 2 o'g'il farzandni tasavvur etar, ularning biri husnda tengsiz bo'lgan Yusuf alayhissalomdek go'zal axloqli bo'lishini, ikkinchisi esa Yahyo alayhissalom kabi Alloh yo'lida xizmat qiladigan, iymon va taqvo bilan yashaydigan inson bo'lib ulg'ayishini chin qalbdan tilardi. Ularning orzulari juda sodda edi, juda pokiza edi.
Ular kelajakni boylik bilan emas, muhabbat bilan bezashardi. Shu tariqa vaqt qanday o'tganini ham sezishmadi. 2 soatdan ortiq yozishdi. Tun tobora sukunatga cho'mardi. Osiyo xabar yozayotgan holida ko'zlari ilina boshladi. Bir necha soniyadan so'ng telefon qo'lda qolgancha uyquga ketdi. Bobur esa buni hech kim aytmasa ham qalban sezdi. U qizga xayrli tun Osiyoyim deb yozdi. Ammo o'zi uxlay olmadi. Ko'nglini qandaydir bezovtalik tark etmasdi. Sekin joynamozini yozdi. Yarim tunning sokinligida Robisi bilan yolg'iz qolishni istadi. Qo'llarini duoga ochib, Osiyoni Allohdan so'radi. Uni haloli qilib nasib etishini, muhabbatlari haromdan asrab, nikoh ila go'zal yakun berilishini ko'zlarida yosh bilan yolvorib so'radi. Shu tariqa oradan bir haftacha vaqt o'tdi. Bu vaqt ichida Boburning buvisi Salima momoning ahvoli biroz og'irlashdi. Yillar davomida hamroh bo'lib kelgan qandli diabet xastaligi endi yiqilib olgan jarohati bilan qo'shilib, uni yanada holdan toydirardi. Yiqilganda boldir suyagi darz ketgani sabab yurishi ham qiyinlashgan. Kun sayin ko'proq to'shakka mixlanib qolayotgandek edi. Shifokorlar buviga qat'iy parvarish kerakligini, uni yolg'iz qoldirmaslik va juda ehtiyot qilish lozimligini bir necha bor ta'kidlashdi. Bir kuni Salima momo qizi Muhayyo opaga ma'yus nigoh bilan qarab dedi. Bobur ham endi 22 yoshni qarshilash arafasida. Uni uylantirib qo'ysak, to'yini ko'rsam, evaralarimni bag'rimga bosishga ulgursam armonim qolmasdi. Bu gaplarni eshitgan Muhayyo chuqur o'yga toldi. Ish sababli kun bo'yi uyda bo'lolmas, onasiga esa doimiy qarovchi kerak. Agar Bobur uylansa, kelin ham uyga fayz kiritar, ham buvining xizmatini qilardi. Shu fikr uning ko'ngliga tobora ma'qul tusha boshladi. Tushlik mahali u Boburni oldiga bordi. O'g'lim, endi seni ham uylantirish vaqti keldi. Muloyimlik bilan, ammo qat'iy ohangda dedi. Bobur biroz sukut saqladi. Aslida u ham uylanishni istardi. Har tongni qalbining malikasi bilan qarshi olishni, umrini Osiyo bilan birga davom ettirishni orzu qilardi. Ammo u bitta haqiqatni yaxshi bilardi. Osiyoni hech bo'lmaganda universitetning 4-kursini tugatmaguncha turmushga berishmasdi. Shu sabab hislarni ichidaga yutib, hali yoshman ona, oldimda qilishim kerak bo'lgan ishlarim ko'p, deb bahona qildi. Ammo Muhayyo opa bu safar fikridan qaytadigan ayollardan emas. U ichida shu yilning o'zida Boburni uylantirishga qat'iy ahd qildi. Hatto yana bir bor Sakinalarnikiga sovchilikka borishni ham rejaladi. Bu orada Osiyo universitet hayotiga butunlay moslashib ulgurgan. O'qishdagi tirishqoqligi, odobi va bilimga chanqoqligi sabab ustozlarning ham sevimli talabalaridan biriga aylangandi. Juma oqshomi edi. Osiyo darsdan qaytayotib, uylari oldida tanish mashinani ko'rib qoldi. Bu Boburning mashinasi. Yigit mashina ichida sukut bilan qizni kuzatib o'tirardi. Osiyo yaqinlashgan sari Bobur mashinadan tushdi. Ko'zlar ko'zlarga tushishi bilan yuzida samimiy tabassum paydo bo'ldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, dedi Osiyo ham tabassum bilan. Shundan so'ng u uyga kirib ketdi. Ammo eshikdan kirishi bilan uyda mehmonlar borligini sezdi. Shu onda Boburning nega eshik oldida turganini ham angladi. Oradan ko'p o'tmay Zubayr bilan Abdulloh ham uyga kirib kelishdi. Ular ham tashqarida Boburni ko'rishgandi. Dastlab uni Malika opalarga kelgandir deb o'ylashgandi, ammo mehmonxona eshigi oldida onalarning suhbatini diqqat bilan tinglab turganini ko'rishgach, hammasini tushunishdi. Uyga sovchilar kelgan. Zubayr bilan Abdulloh Boburni yaxshi ko'rishardi. Uning odobi, tarbiyasi va mas'uliyatini hurmat qilishardi. Ammo baribir opalari haqida gap ketganda aka-ukalik rashki ustun kelardi. Bir muddatdan so'ng sovchilar xayrlashib chiqib ketishdi. Ortidan Sakina Osiyoning xonasiga kirib keldi. Qiz onasining yuzidagi jiddiylikni ko'rib, yuragi allaqachon nimanidir sezgandi. "Qizim", dedi Sakina og'ir xo'rsinib. "Bilaman. Bobur yaxshi bola. Bunga hech qanday e'tirozim yo'q. Ammo uni endi uylantirishmasa bo'lmaydi. Seni esa hali turmushga berish niyatimiz yo'q. Sen hali yoshsan, oldinda o'qishing bor." U biroz sukut saqlab, so'ng qat'iy ohangda davom etdi. "Agar Bobur bilan o'rtangizda nimadir bo'lsa, buni shu yerda to'xtat." Bu gaplar Osiyoning qulog'iga emas, yuragiga urilgandek bo'ldi. Karaxt bo'lib qoldi.
Onasidan bunday so'zlarni buncha sovuq ohangda eshitishni hech kutmagandi. Ko'zlaridan yosh chiqmagan bo'lsa-da, shu damda uning qalbi yig'layotgandi. Tashqarida esa Muhayyo opa Malika opa bilan xayrlashdi. Mashinaga o'tirarkan Boburga imlab, "Ketdik bolam", dedi. Yo'l bo'yi Muhayyo lom-lum demadi. Nihoyat sukutni Boburni o'zi buzdi. "Ona, nima bo'ldi?" Muhayyo chuqur xo'rsinib, bo'lib o'tgan suhbatni bir boshdan aytib berdi. So'ng sekin, ammo qat'iy qilib dedi: "O'g'lim, qizdan umidingni uz." Bu gap Boburni yuragiga o'qdek sanchildi. Bir lahzada go'yo butun tanasidan quvvat chiqib ketgandek bo'ldi. Nahotki ikki qalbning visoli nasib qilmasa, nahotki ular tunlari qilgan duolar, pokiza niyatlar va birga qilgan orzular shunchaki orzuligicha qolib ketsa. Ba'zan hayot insonni aynan eng yaxshi ko'rgan narsasi bilan sinaydi. Qalbingiz eng qattiq bog'langan inson, eng ulkan orzu yoki eng aziz ne'mat ko'pincha imtihoningizga aylanadi. Chunki Alloh bandasining qalbida nimaning o'rni eng baland ekanini hammadan yaxshi biladi. Ammo yana bir haqiqat borki, mo'minning ko'ngliga taskin beradi. Allohning taqdirida adashish bo'lmaydi. U zot yozgan qismat kechikishi mumkin, ammo xato bo'lmaydi. Agar bir narsa siz uchun yozilgan bo'lsa, butun dunyo uni sizdan tortib ololmaydi. Agar yozilmagan bo'lsa, butun dunyo uni sizga berolmaydi. Shu bois ba'zan sabr muhabbatning eng og'ir ammo eng go'zal sinovidir.